Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli antikorrupsiya kanalining obunachilari, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi efirimizni hozir biz Ellikqal'a tumani mana 64-chi umumiy o'rta ta'lim maktabidan obormoqdamiz. Bugun bir qandaydir kanal bor ekan. Hozir haqiqat qayerda deyishar ekan u kanalni. Haqiqat qayerda degan kanalda Ellikqal'alik blogerlar to'rtkilni territoriyasini o'rganishdan oldin o'zlaringikini o'rganinglar degan ma'noda bir shunaqa bir ma'noda bir post qo'yishibdi. Go'yoki 64-chi maktabda ko'mir qandaydir ko'mir o'g'irlanganmi yoki ko'mir olib chiqib ketilganmi noqonuniy ravishda. Shu bo'yicha bir videorolik tashlashgan ekan. Shuni o'rganish uchun keldik. Avvalambor hamkasblarimizga, to'rkildagi blogerlarga rahmat. Bu ma'lumotni bizga berganliklari uchun. Faqat o'sha bitta joyida o'zlaringni, hududingni o'rgan, keyin biznikini o'rganasan degan ma'nodagi gaplar bu oshiqcha sababi hurmatli hamkasblar, hurmatli do'stlarim, to'rtko'llik blogerlar, sizlarga bir gap aytaman. Qaysidir bir poraxo'rlar, muttaham muttasaddilar bo'ladi-da, oramizga mana tosh tashab, bunaqa bir-birimizga qayrab yuradigan, ularni provokatsiyasiga berilmanglar. Bunaqa narsalarni bemalol chiqarishlaringiz mumkin. To'rtko'llikni hududi, Ellikqal'ani hududi, yana boshqa bir joyni hududi degan tushuncha yo'q. Bu O'zbekiston hududi bu. Bu O'zbekiston Respublikasining hududi hisoblanadi. Kim, qayerda, qanday ma'lumot to'plashi va uni tarqatishi Konstitutsiyamizda 33-chi moddada belgilab qo'yilgan. Har kim o'ziga kerakli ma'lumotlarni to'plash va tarqatish huquqiga ega. Hech kim bunga qarshiligi yo'q. Shuning uchun meni hududim, seni hududing degan gaplarni chekkaga yig'ishtirib qo'yilikda, haqiqiy voqeani o'rganaylik. Mana hozir biz sizlarni takliflaringizga binoan o'sha chiqarilgan negativ ma'lumot bo'yicha o'rganishga keldik. Men antikorrupsiya kanalini asoschisi bo'laman. Bahodir Ahmedjanovich Safoyevman. Sizlarga antikorrupsiya kanali haqida bir qisqacha tushuntirib o'taman. Bu kanal rasmiy tarzda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida rasman davlat ro'yxatidan o'tgan kanal. U o'zbek, rus va qoraqalpoq tillarida efirlar qiladi. Qolaversa, u nafaqat Ellikqal'a tumanida, u butun O'zbekiston Respublikasi hududida efirlar qiladi. Uni 100 ga yaqin muxbirlari mavjud bo'lib, barcha viloyat va tumanlarda faoliyat olib boryapti. Bu meni hududim ekan. Bironta bir tumanni yoritsak, bu meni hududimni yoritdim, endi men senikini yoritaman degan fikrlardan yiroq bo'lish kerak. Bu O'zbekistonimiz, hammamiz uchun muqaddas bo'lgan O'zbekistonimiz, O'zbekistonimizning hududi, hamma joyini yoritamiz biz antikorrupsiya kanalida. Shuning uchun rashk qilish kerak emas bitta tumanni yoki bitta hududni. Bu yerda hammasi o'zini hududidagi muxbirlar yoritadi. 4 yil bo'yicha yana bir to'xtalib o'taman. 4 yilda bizni Bahodir Qalandarov degan blogerimiz faoliyat yuritadi va u o'sha joydagi 4 yildagi vaziyatlarni yoritib boradi. Savollarni o'sha 4 kunlik o'sha Bahodir Qalandarovga berishlaringiz mumkin. Kimdir rashk qilib chiqqan bo'lsa, shuning uchun hurmatli hamkasblar, do'stlarim, birovlarni provokatsiyalarga berilmasdan hamma o'zini ishini bilib, ko'rib qilganini ma'qul deb bilamiz va sizlarga ham shu narsani tavsiya qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Men hozir ushbu maktabni direktoriga murojaat qilaman va savollar bilan sizlarni bergan savollaringizga oydinlik kiritishga harakat qilaman. Bizdan uzoqlashmaysizlar, xudo xolasa. Mana hozir mikrofonni beraman. Mana maktab direktori Hamdam Otajonov, mikrofon qo'lingizdami? Taqib oling mikrofonni. Hurmatli obunachilar, mana o'sha bugungi chiqqan negativ bo'yicha mana shu joydamiz. Mana 64-chi maktab bu Ellikqal'a tumanida joylashgan. Hozir mana
maktab direktoriga beramiz. Mana mikrofonni yaqinroq qilsangiz efirga yaxshi yoziladi. O'sha bo'yicha qisqacha aytib o'tsangiz. Kuzatuvchilari, men 64-chi maktab direktori Hamdam Atajonovman. Bu yil, ya'ni kuz-qish mavsumi bo'yicha hali maktabga 1 kilogramm ham ko'mir kelmadi. Navbat bilan ketma-ket tarqatiladi bu narsa. Bilasizlar, tumanimizda 73-ta maktab bor. Hali biz ko'mir qabul qilib olmadik. Hozir internetda 64-chi maktab direktori hali kuz-qish mavsumi boshlanmasdan turib ko'mirni sotyapti, sarlavhasi ostida video maqola e'lon qilinibdi. Bu haqiqatdan yiroq, haqiqatdan ham. Va yana shu yerda bir narsani aytib o'tishim kerak. Vazirlar mahkamasining qarori bilan qarori asosida 2023 yil bizni men rahbarlik qilayotgan 64-chi maktab DXG'ga, ya'ni davlat sherikchilik asosida bizni maktabni issiqlik tizimini, o'sha issiqlik qozonlay qiladigan ko'mirni ta'minlovchi korxonaga biriktirilgan. Ya'ni mana bu yil 2 yili ko'mirga maktab ma'muriyatini umuman aloqasi bo'lmaydi. DXG'ni o'zi olib keladi, o'zi o't yoqadigan o't yoqarlarni o'zi ishga oladi va o'zi bizani ta'minlaydi ko'mir bilan. Shuning uchun bu yerda aytishim kerak, umuman bu yerda noto'g'ri ma'lumot berilgan, yolg'on ma'lumot berilgan. Ya'ni biz hali bu yilga nima qabul qilib olmadik. Agar bu yil ko'mir kelmaganligi haqidagi har qanday hujjatni mana shu maqolani e'lon qilgan blogerlarimiz agar maktabga kelsa, men maktabda hamma hujjatlarini ko'rsatishim mumkin. Mana hurmatli hamkasblar, hurmatli blogerlar, seniki meniki deb anaqa hudud ajratayotgan do'stlarimizga aytaman. Bu bunaqa fikrdan yiroq bo'lish kerak. Bu seniki meniki degan narsa yo'q. Bu O'zbekistonimiz hammamizniki. Hammamiz o'zimizga kerakli savollarni so'rashimiz mumkin, aniqlik kiritishimiz mumkin, rasmiy munosabat so'rashimiz mumkin. Uni ham madaniyatli qilib so'rashning yo'llari bor. Tekst orqali yoki mana shu videoda ko'rsatilib turgan holat, shu holatga izoh bering. Bu nima holat degan savollarni bersak juda bir o'rinli bo'ladi. Bu 50 qalalik blogerlar, sen o'zingni hududingni oldin bil, keyin biznikini ko'rasan degan gaplar bu mutlaqo xato, bir mutlaqo boshqa bir haligi bizni fikrimizga, mentalitetimizga, umuman prezidentimizni olib borayotgan siyosatlariga mutlaqo zid bo'lgan qarashlar bu. Prezidentimiz bizni og'izbirchilikli xalq deb aytadi. Qoraqalpog'iston xalqini og'izbirchilikli xalq, mana shu Xorazm xalqini butun. Bizda bu bunaqa hudud ajratish kerak emas. Biz har doim birgalikda haqiqatni tagiga yetishga harakat qilishimiz kerak. Hech qachon u sanaka manaka degan temalarni yiroqqa. Bu hozir bu narsaga rasmiy munosabatni tuman hokimligi ham kelib berish kerak edi aslida o'zi. Men kelishimga sabab bu 50 qal'a tumanida bunaqa faoliyat olib borayotgan bloger jurnalistlar degani uchun shaxsan bizni adresga aytilayotganligini his qilgan holda shaxsan o'zim yetib keldim bu yerga. Men ko'pincha bunaqa efirlar qilmayman. Xohlaymanki o'sha 50 qal'a tuman hokimligini ham matbuot xizmati kelib mana shu yerdagi vaziyatni yaqindan yoritib mana shu 4 kunlik bloger do'stlarimizga rasmiy munosabat berishsa hurmatlarini joyiga qo'yib juda yaxshi bo'lardi. Qolaversa ushbu maktab hozirgi kunda barcha sinflari kameralar bilan jihozlangan. Hozir men kirib ichkini yoritib yotmadim. Hamma narsa yozilib turibdi. Yaqinda ham bir ushbu maktab bo'yicha bir negativ berishgan ekan. Ya'ni qorovullar yo'q yoki boshqa uxlashyapti degan ma'noda. Lekin hozir Hamdam Atajonovda buni inkor qiluvchi videolar mavjud. Mana shu maktabni ichi hamma joyi video kameralar bilan 24/7 rejimda olib yozib borilyapti. Xohlagan kuningiz kelib olib o'sha narsani videoni qaytarib qo'yib ko'rishlaringiz mumkin. Shuning uchun har doim xolis bo'laylik. Bir tomonlama yoritmaylik, ikki tomonni o'rganib yoritaylik. Yana qolaversa aytaman, 4 kunlik bloger do'stlarimizga 4 kunda antikorrupsiya ammo axborot vositasi nomidan Bahodir Qalandarov ismli yigit
faoliyat yuritadi bizning maxsus muxbirimiz. Hamma savollarni shunga berishlaringiz kerak. O'sha 4 kundan chiqayotgan ma'lumotlarga e'tirozlaringiz bo'lsa, hozircha e'tiborlaringiz uchun rahmat. Yana bitta so'z bor ekan, mana maktab direktorini. O'sha videoni e'lon qilgan blogerlarga bir narsani aytaman. Men ham maktabga 21-yildan beri rahbarlik qilib kelaman. Agar bu video e'lon qilindi, agar shunga o'xshagan videolar sizning botingizga borgan payti, men bir narsani aytgan bo'lardim. Ikkinchi tomonini ham eshitish kerak. Men yana bir marta aytaman, agar hozir o'sha blogerlarimiz kelsa, ko'mirni har qanday hujjatini, ya'ni bu yil biz ko'mir qabul qilmadik. Videoda yoritilgan maktab direktori hali kuz qish mavsumi boshlanmasdan turib ko'mir sotyapti degan. Bu narsani agar hozir biz mana munosabat beryapmiz, ana undan keyin sizlardan munosabatdan keyin iltimos qilamanki, maktabga keling. Mana ko'ring. Hozir ikkinchi men antikorrupsiyaga o'zim iltimos qildim Bahodir akaga. Sizlarga bog'lanishni iloji bo'lmadi, sizlar bilan bog'lanmoqchi bo'ldim. Keyin iloji bo'lmagandan keyin mana Bahodir Sapoyev chaqirdim. Bahodir aka Sapoyev bu bizni hamkasb, ya'ni u ham maktabga rahbarlik qiladi, maslahatini so'radim. Keling, munosabat beraylik. Chunki baribir bu yerda bizni maktabni raqami aytilgan, mana nomim aytilgan, shunga munosabat beraylik dedim. Ikkinchi videoni ham tashab beramiz. Hozir ikkinchi video bu 4-sentabr, ya'ni o'qish yili boshlanishidan oldingi, bir kun oldingi holatni kelib videoga olgan kimdir. Shu yerda bir narsani aytaman. Bizni tomosha qiladigan ta'lim tizimiga aloqasi bor odam biladiki, yangi o'qish yili boshlanmasidan oldin maktabda maktab qorovli, ichki ishlardan bitta xodim, MCS favqulodda vaziyatlardan bitta xodim maktabda tunab qoladi. Buni agar qiziqib ko'rsangiz, o'sha tashkilotlar sizga maktabga biriktirilgan xodimni ism familiyasini ham berishi mumkin sizga, agar qiziqib ularga murojaat qilsangiz. Shuning uchun sizga hozir botingizga bordi, siz bloger sifatida e'lon qilyapsiz. Men o'ylayman, agar e'lon qilishdan oldin murojaat qilganingizda biz hozir ham buni ko'rsatamiz. Maktabda ichki ishlar xodimlari bilan qorovullarimiz birgalikda navbatchilik qilayotgan videolar bor. Ko'mir masalasi ham xuddi shunday. Shuning uchun hozir siz aytishingiz mumkin, meni vazifam bloger sifatida e'lon qilish, uni to'g'ri noto'g'riligiga men javob bermayman deb qoladi. Ko'p kuzatamiz biz ham blogerlarni. Lekin bu yerda bitta shaxs, ya'ni bu yerda meni nomimga buni hamma har xil o'ylaydi, har xil fikrlaydi. Ana shunday noto'g'ri fikr shakllanib ketishi mumkin. Shuning uchun hurmatli blogerlar, 50-qal'a tumani Navoiy Ovul fuqarolar yig'ini Ashirtom aholi punkti 52-chi binoda joylashgan bizning maktabimiz. 8:30 da darsimiz boshlanadi, 17:40 kadin ikkita smenada ishlaydi va siz o'zingizning vaqtingizga qarab bemalol kelishingiz mumkin. Izoh o'zingizni kanalingizga, izohlarga telefon raqamlarimni ham jo'natib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Qanday shular? Hurmatli do'stlar, hurmatli blogerlar, hurmatli ammo axborot vositasi vakillari, bizni eng qiladigan katta xatoimiz kelgan ma'lumotni obrabotka qilmasdan ijtimoiy tarmoqlarga joylashimiz. Ikkala tomonni o'rganish kerak, xolislik kerak. Xolislik. Hammaga xolis bo'lishni, adolatni yaratishni, to'g'ri narsani to'g'richasiga tuhmat aralashtirmasdan, bir tomonlama yoritmasdan hammasini xolisona to'g'ri jamoatchilikka yetkazib borishlaringizda tilakdoshmiz. Shuni tavsiya qilib qolaman, talab ham qilaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizdan uzoqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Antikorrupsiya.